Ukalar, opalar, singillar, xush kelibsizlar mana shu chiroyli xonadonni to'yiga. Kelin kuyovlar, baxtli bo'linglar. Baxtlaringga ko'z tegmasin. Bugun Kamolaxonni hurmatiga kelganmiz. O'g'illarini bugun xatna to'ylari, sunnat to'ylari ekan. Buyukchamiz ham o'sib buni bo'lg'ayib xalqimizga, elimizga xizmat qiladigan bir ajoyib inson bo'lishini yaratgandan so'rab qolamiz. Davramiz surida bosh egib turgan, ko'zmunchoqday bir-birlariga yarashib turgan kelin kuyovlarga baxt tilab qolamiz albatta. Baxtlaringga ko'z tegmasin. Kelin bo'lgan suluv qizga baxt tilayman yor yor. Cheksiz baxtning izidan taxt tilayman yor yor. Senga haril libosing yarashibdi, kelinchak. Hamma senga havas bilan qarashibdi, kelinchak. Qadam bosgan xonadoning gulga to'ldir, kelinchak. Ostonasi nurafshon, nurga to'ldir, kelinchak. Yoningdagi yoringni yo'ldoshi bo'l, kelinchak. Umriga umring qo'shib sirdoshi bo'l, kelinchak. Yoshlarimiz hech qachon umri davomida sevgi, muhabbat tark etmasin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Ozgina kayfiyat ko'taramiz, sizlarga yaxshi kayfiyat ulashamiz. Ozgina qo'limizdan kelgancha hazil she'rimiz bor. Bu olamda har inson o'z rizqini yeydilar. Folga ishonma, ammo folsiz yurma deydilar. Bir folbinni yoniga boribdi bir janona, ichidagi bor dardlarni aytibdi u pinhona. "Aytib bering qismatim, meni nelar kutyapti? Nega yerga tegmasdan yoshim o'tib ketyapti? Turmushga chiqsam deyman, sochimga tushmay qirov, yoki baxt yo'llarimni boylab qo'yganmi birov?" Folbin ayol qo'lga olib uni qo'llarin, sirli duolar o'qib ochibdi baxt yo'llarin. "Bo'ldi, endi ketaver, sen ham turmush qurasan. Va'da beraman, senga beshta farzand ko'rasan." Bu gaplardan janona xursand bo'lib ketibdi. Suyunganicha folbinga 10 ming hadya etibdi. Shunday qilib oradan yillar o'tib galmagal yana folbin yoniga qaytib kelibdi go'zal. "Siz menga bir paytlar zo'r va'da bergan edingiz. Turmushga chiqib 5 farzand tug'asan degandingiz." "Ha, shunday degandim. Sen xotirjam. Nima bo'ldi? Aylanay, tug'madingmi haliyam?" "5 ta farzand tug'dim. 5 bolaga egaman. Ammo ayting, opajon, qachon yerga tegaman?" Shu yaxshi kayfiyatdan ayirmasin. Kulgan odamni ko'rsam yosh bo'laman deb maza qilaman da shu. Qarsak chalganni ko'rsam undan ham maza qilib yuboraman ey. Rahmat, salomat bo'linglar. Bu yerda san'atkorlar juda ham ko'p. Kim gapirsa ham, kim chiqsa ham ozgina sozgina deganlardek, sozgina ozgina gapiramiz. Davramizga bir ajoyib san'atkorimizni chorlasak, davramizda onajonlarimizni guldastalari bor deyishdi boya. Mana shu onajonlarimizni muhtaramaya davramizda bo'lsalar, onajonlarimizni davramizga chorlasak, kelin poshshamizni, kuyov to'ramizni onajonlarini davramiz markaziga chorlab, chiroyli bir guldastalar bilan onajonlarimizni tabriklab qo'yamiz.